Marshutizator bilan kommutatorning farqi nimada va nima vazifani bajaradi? Keling, hozirroq tushuntirib beraman. Oddiy qilib tushuntirib beraman. Marshutizator bu lokal tarmog'ingizni internetga ulaydi, provayderdan kelgan IP manzillarni taqsimlaydi, trafikni boshqaradi va ma'lumotlarni himoya qiladi. Kerak bo'lsa, bir nechta ofis va filial tarmog'ini bog'laydi. Kommutator esa lokal tarmoq ichidagi bo'luvchi. U kompyuter, kamera, printerlarni bitta tarmoqqa ulab beradi va marshutizatordan kelgan trafikni boshqarishi mumkin. Agar katta ofis, server xona yoki ko'p kamera va bir nechta filial bo'lsa, kuchli marshutizator zarur. Qanaqa kommutator va marshutizator qo'yish kerak? Kichik va o'rta biznes ofis 15-40 ta qurilma, printerlar, IP kameralar bo'lsa, 24 ta portli gigabit kommutator. Yaxshisi boshqariladigan WLAN, QoS kabi funksiyali. Yoniga esa professional marshutizator, VPN, trafikni cheklash va prioritetlash, xavfsizlik qoidalarini qo'yish imkoniyati bo'lgan routerni tanlagan ma'qul. Katta ofis, server xona yoki ko'p kamerali tizim bo'lsa, 24 yoki 48 portli PoE kommutatorlar. Kameralarga bir vaqtda internet va quvvat berish uchun. Marshutizator esa kuchliroq darajadagi bo'lishi kerak. VPN bir nechta kanalni rezerv bilan ulash, trafikni segmentatsiya qilish va firewall funksiyalari bo'lishi kerak. Xulosa qilib aytganda, kommutator ichki tarmoqni tartibga soladigan bo'luvchi. Marshutizator esa tarmog'ingizni internet va boshqa filiallar bilan bog'laydigan boshqaruvchi markaz. Qaysi darajadagi kommutator va qanaqa marshutizator sizning ofisingiz, server xonangizga mos kelishini bilmayapsizmi? Kichik yoki o'rta biznesmi, katta ofis, server xonami, barchasiga LeaderSimda yechim bor. Hoziroq profilimizdagi havola orqali saytimizga o'ting yoki ushbu raqamga murojaat qiling, menejerlarimiz sizga tanlashda yordam berishadi.